90-nji hikoya. Kecha kunduz sharob ichuvchi odam. Sharob ichgan bir odam mast bo'lib, Sidiga bilan qo'lini yuzini yuva boshladi. Unga nima qilyapsan dedilar. Qo'llarimni, yuzimni yuvmoqdaman deb javob berdi u. Izoh va o'g'it. Bu hikoyada ichkilik odamlarni qay ahvolga solishi ko'rsatilgan. Aqli bor odamlar bundan ibrat olishadi degan umiddamiz. Darhaqiqat, ichkilik insonning nomus va sharafiga eng katta dog'dir.